Краска si javob. Краска si javob. Beshga pulti bor. 240 ming yurgan dedingizmi? Bu 237 ming. 237 ming. Keling, bu yoqqa keling, ey. Uzoqda o'tirib mehr yenadi yonimga kelsangiz. 237 yurgan. Nechi pul Beshga so'rayapsiz? pulti bor. Monitor, metan, hamma narsa tayyor mashina. Nechi pul so'rayapsiz? Konditsioner 90 deyapmiz. 90. Ko'ngilchi bo'ladiganroq qilib ayting qani. Bunga shu 85 deb beramiz. 85 ga. Hozir mana bundayda. Yurganlar ham sal ko'proq ekanda. Yili mayli 2015 ga bir kuruklar atrofida bo'lganda edi ham chiroyli qilib qo'ysak bo'ladi. Yillari ham 2015 bo'lsa, ozgina yillarda ham mana bor ekan, ashib keladi. Mana kilometr yurgan o'zi. O'zi haydagansiz? O'zim haydaganman. Tirikchilik emas. Yo'q, tirikchilik. Kelishtirib bersangiz bo'ladi. Bo'lmasa bunday qilaylik aka. Mana bunday yuring. Bitta yuring. Siz arzon sotsangiz ham, qimmat sotsangiz ham menga hech qanday foydasi ham yo'q, zarari ham yo'q. Olgan odam ham mani qarindoshim ham bo'lmaydi, tanishim ham bo'lmaydi. Чтобы u yaxshi mashina olsin, siz mashinani sotib puldan baraka toping. Siz ham tezroq soting. Ha, siz ham nimadir niyatda olib chiqqansiz, bo'lmasa minib yuraveradingiz. Shuning uchun 90 ham demang, 85 ham demang, 80 qilib qo'yib beraman. Bo'ladi, ha? 80 million so'm bo'lsa, bozorda bir aylanib qarashingiz kerak. Chunki biz aylanib yuribmizda. Ba'zilar, misol uchun, man arzonroq narx aytsam, ko'ngli yetadi. Bozorda ko'rish kerak birinchi. Bozorga qarab yuribmizda. Bir paytlar, hozir mana Gentrani съёмка qildimki, bir paytlar shu Gentralar 190, 200 millionlar atrofida ham sotilgan. Hozir endi 142 million, 143 millionga qo'ydik shuni. Bozor shunday. Bozorga qarab yurmasak bo'lmaydi. Bitta aylantirib обзор qilib berasiz. Ma'lumotlarni aytdik, oxirida yana bir aytamiz mayli. Montajda dokumentida muammo bo'lmaydi, aka? Muammo bo'lmaydi. Gen qilib Gen, beraveradi. Ha, gendan gen chiqadi. Gendan gen chiqadi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 240 ming yurgan, краска si top-toza. 4-поколение, metan qo'yilgan. Hamma joy tiniqqina, akamiz o'zlarini mashinalari ekan, qarab minganlar. Kimga qiziq bo'lsa, Monitorlari bor. ha, 80 million so'mga ko'ndirib qo'ydik, aloqaga chiqib bosishlaringiz mumkin. 77 ikkinchi nomeringiz. 145 145 20 21. 20 21. Telefon raqamlari ham akamizni nomerlari ekan. Unisi ishlamasa bunisiga telefonga telefon qilasizlarda, savdolashib bosasizlar. Aka, sotilsin.